Instagramda, YouTube'da eng ko'p faol ko'rsatadiganlardan bu Qashqadaryo viloyati, Surxondaryo eng ko'p ko'rsatadiganlardan. Xo'p, yana bittasi Shahrisabzga, Shahrisabz shaharga ketadi. Xudo xolasa, navbatdagi zakazimiz akalarniki. Xo'p, balandligini standart qilib berganmiz. Shineray T30. Hamma ishlari o'zimizda bitdi. Xo'p, katta боковой dan qo'ydik mana yonadiganidan. Narxini so'raydiganlar uchun narxi 100 dollar, 1 200 000 so'm turadi. Qo'yib berish xizmati bilan. Elektrika xizmati alohida. Xo'p, yonboshda gaz qo'yganmiz, 90 litrli защита larni ham qo'yganmiz. Bu hammasi yechiladi, olinadi bemalol. Hamma защита lari ham bor. Заправочный si mana аккуратный. Balandligiga e'tibor beringlar. Balandligi 190 bo'lgan. Hech qayerda ulog'i yo'q. But-butun лист tushgan, xudo xohlasa. Yonboshda eshik iladiganlari bor. Atroflari ham нержавейка bilan qoplangan. Orqa tomoni darvozali bo'ldi. Akalar eshigini yopib qo'yishdi. Xo'p. Yaxshi furnituralardan foydalanganmiz. Защитный дуга lari bor. Ichki tomoni ham алкофон bo'lgan, but-butun bo'lgan. Polida финский si, yonboshda yashigi bor. Mana. Hop, qorasidan solib qo'yib. Akalar, xizmatimizdan rozimisizlar? Rozimiz. Aka, xizmatimizdan rozimisizlar? Rozi bo'ling, aka. Sog' bo'linglar, aka. Eshiklari ham chiroyli bo'lib, but-butun bo'ldi, aka. Uni umuman эконом bo'lmadi, xullas, ishinglarda juda chiroyli bo'ldi. Halollaring bo'lsin. Sog' bo'ling. Telefonimizni beringlar, aka, kim so'rasa. Bo'ldi, aka. Aka, o'tiring. Xudo xohlasa, Shahrisabz shahariga ketdi. Bugun juma. Xayrli kun ham bo'lsin hammaga. Боковой lari bor. Gaz, paz, hamma ishi bo'lgan, koronalari ham bor. Darvozani ochaman. Bo'ldi, aka, yuravering. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Gap yo'q, rahmat uchun.